11 ga 9 yarim deyapsiz. 9 atrofida bitadi. 9 ming dollarga berib yuboraman deyapti. 1 so'm ham yo'q deyapti. 10 ming, 10 yarim ming deydi, aka bo'lmaydi dedim. 9 ming bo'lsa dedim. 9 ming bo'lari. Bo'ladi. Asonadan chiqsa-chi? Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyaniki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun Jensin mahsuloti, Samyunvan va Red Jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oqdog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Oldirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. 2013 Hyundai Porter, 2007 yilda ishlab chiqarilgan dubl kabinali Hyundai mana akalar, so'raganlar bo'lsa. Xo'p, 2009 yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Hyundai Porterimiz bor. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi 1 tonna 200 so'ragan akalarimizga 2010 ekan buni ham yili. 2006 akalar. Kia Bongo 1 tonnaligidan metallari bor, balovlari yaxshi ekan aka. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Arzonlardan so'ragan akalarimiz talabiga binoan mana arzonlardan ko'rsatamiz. 9000 dollarlik, 8000, 10000 dollarlik akalar, 9000 dan ham tushib beraman degan Hyundai'lar bor akalar. Metani ham bor, eng qizig'i akalar. Shunaqalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ya'ni videoda ko'ringlar, video davomida hammasini ko'rsatib o'tkazamiz. Yoqsa like bosib, kanalga birinchi o'rinda obunob ketinglar. Hammaga omad tilayman, sog' bo'linglar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. 2006 akalar. Kia Bongo 1 tonnaligidan metallari bor, balovlari yaxshi ekan aka. Kraska nech foiz? Bormi kraska? Polni kraska, o'sha syomkada aytib qo'yaveray. Kelib aytdim emas. Mana shu orqa tomonda kaltagi bo'lgan, mana shu tomga cho'tgan, aybini aytaveramiz. Ha, o'sha yerda kraska bor xolos. Ha, yo'q, polni kraska, yo'q, udara deyman. Ha, udara. Mana shu tom tomonda bo'lgan, orqa tarafida oldi butun. Oldi butunligini, ha? Bo'ldi mana akalar, ochiq oyda aytyapti. Ha, shunaqa deb aytsa nima bo'ladi, ha? Yashirmasdan kanselinglar bor, 352 ming yurgan, rorogilovkasi, elektropaket. Bitta poli qovlasi chiroyli qilib chiqvoldi, xo'p takamiz. 285 ming yurgan metani bor. Orqa balonlari 12 balon, yaxshi lekin. Resor qo'shtirib qo'ygansiz ekan, ha? Mana, nimani resordan qo'shtirgansiz, buncha qalin u? Xo'p, nechta tonna oladi? 2,5 tonna, 3 tonna? Ko'taraveradi akalar. Mana. Tent taqib, xolos, siz yuraverasizlar. Temir. Kartoshkali 5 tada. Bo'lmaga 5 tada kartoshkali. Bo'ldilar butun. Holati. Oldi butun aka, faqat yon boshida nimasi bor ekan, kraskasi bor ekan xolos. Motor Starex aka. Az propan yo'q ama lekin. Metanda. Qancha yuryapti aka? Bilmaymiz. Narx qancha? 10.5. Yili necha edi? 2006. 2006 10.5 ming dollar mana. Bongo. Bongo eng arzon. Eng arzon ekan haqiqatan. Bo'lardi. Telefon nomer 90. 90lik? 562. 562. 10.00. 10.00 qanchaga berib yuboramiz? Bir tachkaga berib yuboramiz, naqd bo'lsa. Shtir bo'lsa 10 mingga berib yuborasiz, ha? Bo'ldi. Buni yilichi? 10. 1 tonna 200 so'ragan akalarimizga 2010 ekan buni ham yili. Oldilari 17.5 mi uni aka? Baloni 17. Cheklari butun. Kraska bormi? Asfalt bo'lgan, kaltagi yo'q. Asfalt bo'lgan. Udari yo'q lekin, ha? 444 ming yurgan sudatchik, chixol tepasida joylari bor-da, orqasida joy bor mana aka. Ko'ringlar. Aka u qiziydi, baki u qaytadi. Xo'p. Bakular qiziydi ekan. Sizinasi qiziydi, konditsioneri bor. Baki qaytadi mana, ana bunday deganda. İşlemedimi? İşlemedi. Kendi seni işlemedi. Sudaçları bırakın ha? Balant ham. Oldu restorla değil mi bu? Neşteli bu? İkide üsteli mi? İkide üsteli.
13 balon qo'yib qo'yapsiz. Ketib 100 talik. Holat. Holat. Rasxod yo'q. Mindan qo'y mashina kelar. Motor yangi qilib qo'yilgan. Motor qanaqa bunaga? Bu ham Starex. Ya, yo'q. Düzmesek yaxshimiz, charchamiz. Qancha qilib beramiz aka buni? 13,5 mingdan tushib beramiz. 2010 yili 13,5 tushib beriladi. 1 tonna 200 lik. Kanserlar ishlamaydi ammo, ha? Bo'ldi. Bunga ham telefon nomer? 90 lik. 562. 562. 10-00. 10-00. Dokument tamomi yo'q. Xadovoy karobkalari yaxshi. Radimos tovas chiqmaydi. Yo'q. Bo'lavordi aka, chiqishar bo'lsa kelishib olasiz. Variant yo'q sizda? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd pulga. Xo'p, 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Yana bitta Hyundai Porterimiz bor. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi? Kraskasi bor aka, ha? Oldi yangi pipsga bo'lgan ekan. Balonlari endi o'rtalik. Tunkalari zavodskoy ekanlar. Orqasida joyi bor edan, chixol, pullik bor. 331 ming yurgan, orqasida joyi bor. I plus bari bor ekanlar. Sidena qiziydi, vakoy qiziydi, konditsioner ham bor ekan aka. Ishlamaydimi? Yo'q, ishlamaydi. Xo'p. Monitor ishlaydimi? Monitor ishlaydi. Monitor ishlaydi. Rurugi lukasigacha bor ekanlar mana. Ko'ringlar. Mana shu holatda ekanlar. Metan nechtalik ekan? 80 talik. Propan ham bor. Starex motor. Starex motor ekan, ham metan, ham propani bor. Mana. Ko'rib, minib ko'rib pulini sanaverasizlar. Dehqonchilik ham mashina ekan. Mana. Dehqonchilik mashina ekan. Nech pul ekan narx? 12,5 ming dollar. Kami bor. Bozor nech pul qildi? Yo'q, hali. Narxiga yo'q. 12,5 dan tushib berasiz. Yilini necha deysiz? 9 ga 12,5. Nech pul atrofida chiqsin oliydan qoldi. Yaqinroq qo'ying. 10 atrofidan 11 tepasida. 12 ga qimmat lekin aka. 11 ichida bitadi, bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91 91lik 158 4509 tentga ruxsat bor, tent yo'q-a? Yo'q, tentga ruxsat. Mana shu holatda olaveradi. O'zingiz men yuribsiz, 2 tonna, 2,5 da qancha bosyapti? 2,5 tonnagacha. Qayerda mashinasi aka bu? Marlon. Telefon nomerini aytdingizmi? Aytdim. Bo'ldi aka, bozorga bersin. 2007 yilda ishlab chiqarilgan dubl kabinali Hyundai mana akalar. So'raganlar bo'lsa, ko'raveramiz, bir boshdan tanishtirib o'turamiz. Balon holatlari. Ko'ringlar. Metani bor ekan. Ular yaxshi. 220 likdan bo'lsa kerak. Mana kelar. Polik, chixol, xullas hamma joyida. Nima rasxod endi aka bunga? Mana. Jekpotlari bor ekan akalar. Qancha endi aka bu? 11 mingdan tushib beraman aka. 2007 11 ming dollardan tushib berasiz. Kami bor. Metani bor aka. Bor. Propan yo'q, ha? Motor Starex. Propan qo'yib olsa ham bo'laveradi. Qancha qilishdi bozor aka? Narxiga yo'q degan. Hali narx bo'lgan yo'q. Yo'q. Nech pul puli bor chiqsin bo'lmasa? Naqqa 9,5 tepasida chiqursin. Naq pulga 9,5 tepasida chiqursin, berib yuborasiz. Telefon nomeringiz? Barterga ham bor. Barterga ham devorlarga barter qilib yuborasiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik? 040. 040 3570. 3570 raqamiga chiqishaveradi. Nech tonna oladi? 1 tonna 300 oldim. Ko'tardi? Olgan. 1 tonna 300 ko'targan bemalol. Eng ko'p ko'targan, ha? Endi menda. Endi bu 2 tonna ham olaveradi aka o'zi aslida.
Çünkü koş balon teyim olup, koş balonlar biraz en kemde 2 tonla götürerdi. Kemal, en köpü bile uçuk götürerdi. En kança kem, kem ayıp minseyiz çünkü uzara minas. Doğru mu ki? Telefon numara ettiyiz. Hayırlı maşinası bu? Kuvaneki. Kuvaneki. Bartirgen geliş orası. Bartirgen geliş. Yetmeye koyandım geliş orası. Bol orada. Az abunatçılık, kongraklı olsa. Narkını gelişte biraz. Zadimoz, karabka, motor, hada oylarına. Cevabı. Hop. 2013 Hyundai Porter. Tayyor maşina ekele bana görüyorlar. Hop. Bort uzunluğu 285 tayyor tepasida bortu bordi, bir tane bor. Balonlar yaxshi ekan ekele görüyorlar. Chixoli. Tak, pullik, orqasida joy yo'qdan. Kondisioneri, sidinasi qiziydi, bakoy qiziydi. Mana. Multirol qo'yib qo'yilgan. Bu zavodskoymi? Zavodskoy ekan. Nima belgisi? Temir 100 talik. Balonlar yaxshi ekanlar. Holat. Tayyor ekan, bu 80 talikmi? Bu 160 dollarlik. Bu akkumulyator ya? Bu 160 dollar. Mana. Hozir aka o'tamay, sahnada turib turing. Pultlari ham bor ekan-a? Hamma yo'q joyda. Qancha so'rayapsiz? 15 mingdan tushib beraman. 15 ming. Kami bor. Yili 13mi? 13. 15 ming dollardan tushib beraman deya, tayyor bo'ti ham baland qo'ygan. 2 ta metani bor. Motori? Motori 33 talik. Turbosigacha ishlaydi-a? Bo'l, telefon nomeringiz? 90. 90lik? 272. 272. 12 61 raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. Kelishtirib berasiz. Yetmagan kutib berasiz. Ha, mayli. Bo'lardi. Qayerdagi mashina? Yozyovandiki. Yozyovandiki. Xo'p. 2011 Hyundai Porter akalar. Xo'p, tayyor. Orqasi butka ekanda aka. Kraskalar qanaqa buni aka? Shofyor tarafda. Kraska bormi itlarda? Ular yo'q lekin, ha? Tak, 533 ming yurgan mashina. Motor qanaqa aka? 126 talik, kondisionerlari bor, sidinasi qiziydi, bakoylar qiziydi aka. Sudatchilari bor, metani bor. Pulti ham bor. 3ta temir metani bor. Nechtalik u aka? 250 talik, 80 talik. Tenti bor mana tayyor. Ha, holat akalar. Hirs noylargacha bor mana. Olida qo'y inson bo'lsa chiqursa orqalari ham ko'rishay ekan. Polni. O, na egasi chiqardi. Qancha endi aka buning narxi? Narxi. Kimniki bu? Sizniki beramiz. 9.5 dan tushib berasiz. Kami bor. Nechi pul puli bor sizning olida qoldim? Yili nechi buni? 11. 11. 11 ga 9.5 deyapsiz. To'g'rimi? Yili 11, 9.5 deb beramiz. Nimaga endi sabab? Uzarlı. Uzarlı. Qancha qilib berasiz narx bo'lib? 9 atrof. 9 atrofida bitadi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 636. 636. 0441. Motori, xadovoy, korobkalari zadimosigacha yaxshi, ha? Zo'r. Tortishi ham. Qayerda mashinasi aka bu? Quvanik. Xo'p. Hurmatli obunachilar, albatta Hyundai Porter ishqibozlariga arzonlardan ko'rsatamiz akalar, mana Hyundai Porterimiz yili nechi yili buni? Hayli aka? 2007. 2007 balonlarni ko'ringlar, balonlari yangi ekan mana. Chixoli bor, orqasida joy yo'q, uzunidan. Bes kondisioner, 452 ming yurgan mashina, rol regulyukasigacha bor ekanlar. Tenti bor mana. Tenti bor. Ha.
Uni taglari. Ko'rinishlar. Mana holat. Narxi akalar 9 ming dollarga berib yuboraman deyapti. 1 so'm kam yo'q deyapti. 10 ming, 10 yarim ming deydi aka, bo'lmaydi dedim. 9 ming bo'lsa dedim. Ko'rsatamiz, 9 mingga berib yuboraman Afsonatovdan chiqqanlarga deyapti. Aloqaga chiqarsa, xolasalaring variant qilib beradi. 5 ming, 5 yarim ming puling, 6 ming bo'lsa, xolasalaring bank. Xolasangiz mashinangiz bo'lsa, kvartiraga ham kelishaveradi. Telefon nomer aka? 90lik? 633 9306 raqamiga chiqarasizlar. Buni yili necha? 2010. Hyundai Porter mana. Tentlari bor, tayyor. Tenti, tent ruxsati bor, metallari bor, balonlari yangi buni ham. Chexoli bor akalar. 342 ming yurgan mashina, konditsionerlari bor, sidinasi va qo'y qiziydi. Orqasida joyi bor edi mana. Tentlari bor mana, yangi tent qo'yib qo'ygankilar. Mana. Ko'ringlar akalar. Oliy do'qonlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishtirib berilaveradi mana. Holat. Bu hozir tayyor ekan, endi? Ha, tayyor. Tayyor mashina. Konditsionerlar ishlaydimi? Yo, ishlamaydi. Qancha bu narxi? 12,5 ming bu hoy tepa. 2010 kosmetika bo'lgan. Starix motor, metan propat. Ikkalasiga ham yuradi. Qanchaga bermadingiz? Bermagansiz. O'tgan bozorda ham yolg'on bo'ldi. 3 kun nariyog'ida 11 ming baho qilishgan aka. Berganim yo'qmi? 11 ga berganingiz yo'q. Bu akalar bilan ham xuddi o'sha narsani gaplashib turibmiz hozir. Mana akalar 11 ga bermabdi, qo'shilsa sotasiz. Qanaqa berib yuborasizmi? Akalarga aytayapmanki, u tentini olib qo'sammi? Tentdan shu berasiz. 200 dollar turadi, 11 ga beraman deb. Ha. Bular boshqa narsa so'rashyapti hozir. Arzonroq so'rayapti. Yig'ishtiriladigan tent qo'yib bering, 11 ga bering deyapti. Ha, ha. Raskaladushka. Bo'ldi, telefon nomer? 90lik 633 9306 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Motorida, xadovoyida, korobkasida muammo yo'q. Yo'q. Bo'lardi. Buni yili necha aka? 2006. 2006 ham bor mana akalar. Bo'ldi, bo'ldi. Hyundai Porterimiz mana. Ko'ringlarchi. Buni ham mana. Tunkalari qoplangan. Zavodsiz qo'y bu akalar. O'zbekistonda bo'lmagan. Temir metani bor. Motor 26 talimi? Ha, 26. 26 tali motor. Bu ham arzonidan, ha? Mana. Mana. Mana shu holatda ekan holat. Mening do'kon ekalarimiz bo'lsa chiqib ko'rasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Narxi ham arzon. Oli do'qonli chiqib ko'radi. Kun rasa istayapti, hallak-a. Kun Qo'yish rasa istayapti-yu. Mevalardan sizni ham hamma kecha qolib ketdi-yu. Miyadan urib qo'yapti-yu aka buni. Kraskasi qaytlarda bor endi. Hech narsa qilinmagan ekan-a bunga. Shunda turib tikan bu. O'zining holatida ekan akalar. Qancha qilib berasiz buni aka? 9 ming qilaman. 9 ming bo'lari. Bo'ladi. Afsonadan chiqsa-chi? O'tib beraman. Telefoningizga o'tib berasiz, ha? Bo'ldi mana. Afsona TV dan chiqqanlarga ham o'tib beraman deyapti. Gap yo'q lekin. Telefon nomeringiz? 90lik 633 9306 raqamiga chiqaverasizlar. Tayyor metan qo'yib qo'yga o'zining motoriga. Menimcha bunaqasini bozorda bermaydi akalar. Ko'raverasiz aylanib. Yili necha buni? 2008. 8 ham bor akalar, mana ko'ringlarchi. Tayyor bu ham.
Faqat salarkada? Salarkada. Salarkada kosmetika bo'lganmi? O'zini holatda turibdi. Orqasida joyi boridan 285 bort uzunligidan. 1 tonnalik hammasi kelar. 284 ming yurgan mashina orqasida joyi bor. Barlari, chexoli, polligi hamma yog'i bor ekan. Mana. Tunkasigacha qoplangan. Ko'ringlar. Mana shu holatda. Sakkiz. Haligi nechi pul bu? Nimasi bilan, nimasi deyam 8 ekan, belgisi deyam. Belgisi deyam 2008 ekanlar. Tayyor tunkalar qoplangan, faqatgina metani yo'q xolos ekanlar. Salarka holatda turibdi. Qanchaga beramiz uni? 10 000 dollar. 10 000 dollar. Kelishtirib berasiz. Kelishtiraman. Variant yangalab so'raymiz. Ha, kelishaveramiz. Telefon nomeri 90lik 633 93 03 raqamlariga chaqirasizlar. Kelishilgan holatda sotiladi mana akalar. Tanlab olasizlar xohlaganlaringizni.